Sizga savolim bor edi. Ha, bemalol. Uylanganmisiz? Ha, uylanganman. Okey, men bo'ydoqman-da. Uylanganlarning hayotiga qiziqaman. Hop. Uylangandan keyin hayot qanaqa bo'ladi? Endi gapirsam gunoh bo'ladi-yu, Xudo beradi, xotin oladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Halol bilan harom ishining farqi bor. Endi harom ish birovni aldash, birovni haqqiga xiyonat qilish bu harom ish. Halol ishchi. Endi halol ish bozorga chiqib arava tortsangiz ham halol bu. Yaxshi, yaxshi. O'zingiz nima qilasiz? Ha, endi bizani shu 5-6 ta qizimiz, kichkinagina qisqa salonchamiz bor endi. Assalomu alaykum. Qiziqarli savollar ko'rsatuvdamiz. Agar sizga 5000 dollar bersa, qanaqa mashina sotib olgan bo'lardingiz? Spark. 7000 dollar bersangiz. Yaxshiroq Spark. 10000 dollar bersangiz. Yangi Spark. 100000 dollar bersangiz. 10 Spark. Ye, boshqa mashina bilasiz, namchi Spark Spark. Neyiz, e? Yo'qlama. Qanaqa mashina? Ravon. Qaysi modeli ana bo'lar ekan? Spark.